Unix avtomashinasining qanday xususiyatlari bor? Easy Entry. Bu taxminiy sensor yordamida eshiklarni ochadigan va asboblar panelidagi tugmani bosish orqali dvigatelni yoqish imkoni beruvchi tizim. Dvigatelni qulay va tez ishga tushirish va to'xtatish, ishlamay qolganda egzoz chiqindilarini kamaytirish, xavfsizlik uchun qurilma va uzoq safarni yakunlashni osonlashtiradi. Bu tezlik chegarasidan oshib ketish imkoniyatini cheklab, tezlikni nazorat qilish zaruratini xalos qiladi. Kruiz nazorati soatiga 40 kilometrdan 140 kilometrgacha tezlikni saqlashi va ushlab turishi mumkin. Tepaga yoki pastga harakatlanayotganda saqlangan tezlikdan og'ish paydo bo'lishi mumkin. Yangi avlod menyusi yanada zamonaviy va intuitivroq. Endi siz Bluetooth orqali 2 uyali telefonni ulashingiz, xabarlar orqali suhbatlashingiz, marshrutlarni tanlashingiz va faqat ovozingizdan foydalanib playlistlaringizga kirishingiz mumkin. Havo yo'nalishini, konditsionerni va ichki haroratni qulay boshqarish. Zamonaviy dizayn va avtomatik iqlim nazoratining ichki harorati. Sovuq mavsumda siz va oilangiz uchun qulaylik o'rindiqlarini istash. Haydovchi tomonidagi barcha oynalarni boshqarish, derazalarni avtomatik tushirish. Haydovchi va yo'lovchi uchun ichki yoritish. Rulning zamonaviy dizayni, multimedia funksiyalari. Ajoyib interyer dizayni, ikki rangli asboblar paneli va qo'lda ishlangan sport o'rindiqlari bilan sayohatingiz tarixi Unix sedaningizga kirganingizdan so'ng boshlanadi. Orqa vitiska o'tishda orqaga qaytish kamerasi avtomatik ravishda yoqiladi va markaziy boshqaruv LCD display avtomobil orqasidagi holat aniq ko'rsatiladi. Sizning qulay haydashingiz uchun 3 xil rangdagi qo'lda ishlangan sport o'rindiqlari. Butun tizim yo'lovchilar uchun keng qamrovli himoyani ta'minlovchi 2 old bilan standart tarzda keladi. Bu xususiyat har bir g'ildirakka mutanosib tormoz kuchlari qo'llanishini ta'minlaydi. Bu esa tormozlanishni samaraliroq qiladi va avtomobilni imkon qadar qisqa masofada to'xtatadi. Haydovchi tormoz pedalini bo'shatganda avtomobil orqaga burilishiga yo'l qo'ymaslik uchun tormoz bosimini saqlab turishi mumkin. Gaz pedaliga qadam qo'ygandan so'ng tormoz bosimi dvigatel momentining ortishi bilan birga keladi va silliq ishga tushirish uchun chiqadi. Oilaviy uslubdagi 2 barelli sport asboblar paneli 3.5 duyumli haydovchilar haqida ma'lumot tizimi bilan birgalikda avtomobil tezligi va shinalar bosimi kabi avtomobil ma'lumotlarini real vaqt rejimida aks ettiradi va bundan buyon haydashni osonlashtiradi. 4 ta har xil turdagi diska balonlar, 15 duyumli va 16 duyumli avtomobillar.